Sizning telefoningizning quvvati necha soatda to'ladi? 1 soatdami yoki 1,5 soatdami? Hozir sizlarga 48 daqiqa davomida quvvati to'ladigan smartfon haqida gapirib beraman. Vivo V30 dizayn jihatidan Vivo V29 ga o'xshab ketadi. Qayrilgan qirralar, 7,5 mm qalinlik, shisha bilan qoplangan korpus va vodopad deb nomlangan qayrilgan displey. Ekraniga keladigan bo'lsak, naq 2800 nit yorug'likni aks ettiradi. Maxsus AMOLED matritsasi 5000 ta rangni ajrata oladi. Qolaversa, ko'z nurini asrashga yordam beradigan tungi rejimi mavjud. Kamerada ham sezilarli darajada o'zgarishlar bor. Endi Vivo 50 megapikselda suratga oladi. Qancha yaqinlashtirsak ham surat sifatini yo'qotmaydi. Qolaversa orqa tarafida Aura Light mavjud. Uning yordamida rasmlaringiz yanada yoqimli chiqadi. Bu V30 smartfoni 8 yadroli, Snapdragon 7 Gen 3 chipi bilan jihozlangan. Bu degani istalgan dasturingizni muammosiz ochadi. O'yinlarni qotmasdan bemalol o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Vivo V30 ning yana bir afzallik tarafi uning quvvati uzoq vaqtga yetishidadir. Naqd 13 soat. Siz kun bo'yi telefonimning quvvati tugab qoladi degan xavotirsiz bemalol yura olasiz. Xulosa o'rinda Vivo V30 yangi avlod smartfonlarining yorqin namunasi. Tezligi, kamera sifati, quvvati uzoq vaqtga yetishi bilan u eng zo'r smartfonlar qatoridan joy oladi. Agar siz smartfonni hozir sotib olsangiz, sizga bonus tariqasida hairdryerni va Vivo'ning quloqchini va alohida servis kartasi qo'shib beriladi. Hoziroq ishonch do'konlariga tashrif buyuring, smartfonni sotib oling va sovg'alarga ega bo'ling.